Ha deganda xotiningizga yo'qol, ket, yashamayman, ajrashdim, javobingni berdim degan so'zlarni og'zingizga olavermang. Hurmatli erkaklar va ayollar jamoasi, hamma oilalar ham muhabbat va sevgi ustiga qurilavermaydi. Ba'zi oilalar borki, mehr, shafqat va o'zaro hurmat ustiga quriladi. Agar ayolingizni qaysidir jihati sizga yoqmasa, sizga yoqadigan jihatlarini ko'z oldingizga keltiring. Ehtimol taomni yaxshi pishirmas, ammo kiyimlaringizni yaxshi yuvar. Ehtimol sizga yoqmaydigan bir qancha jihatlari bordir, ammo sizga shirindan shakar farzandlar dunyoga keltirib bergan. Demak, ayolingizni qadriga yeting va ha deganda unga javobingni berdim degan so'zni aytayvermang. Yo'qsa oilangiz juda mudhish musibatlar ichida qoladi. Ayollar, sizlar ham eringizni yoqtirmagan tomonlarini ko'z oldingizga keltirganingizda